Neymar qayta olmaydi deb o'ylayapman. Neymarni holatini ko'rib turib achinyapman. Misol, Ronaldo qaychi uslubida gol uryapti. Messi boshi bilan gol uryapti, lekin bu bechora Braziliya chempionatida alday olmayapti, charchab qolyapti, oqsoqlanib chiqib ketyapti. Ko'zdan ko'rinib turibdi. Kanalda o'qigan mashhur gapni, o'sha fintda o'xshamagan fintida yozib qo'yishganda: "Futbol seni tark etmasdan sen futbolni tark et." Afsus, u Ronaldo hamda Messichalik qariya ham emas. U bilan tengdosh futbolchilar hali o'ynashyapti, yuqori darajada o'ynashyapti, lekin Neymar sport formasini qaytib olishi juda qiyindek tuyuladi. Tun edi, tun edi, chiroyli sukunat edi. Osmon moviy edi, yulduzlar to'la. Ichimda bir ovoz nimadir dedi, yurakka solindi tanish g'ulg'ula. Yaqin kelaverdi, ketsamda yiroq, negadir meni do'st bilaverdilar. Qochishga rosa ham urindim, biroq dardlar yopirilib kelaverdilar. Dardlar og'ir bo'ldi mag'rur ko'ksimdan.